Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va obuna bo'lmagan muxlislar. Kanalimizga obuna bo'ling hamda yangidan yangi ma'lumotlar va qiziqarli faktlardan bahramand bo'ling. Ushbu videomizda O'zbekistonda Uzcard tizimidagi texnik nosozlik va buning natijalari haqida ma'lumot beramiz. Videoga like bosishni va fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni unutmang. O'zbekistonda bir necha soatdan buyon Uzcard faoliyatida navbatdagi texnik nosozliklar kuzatilmoqda. Ayni vaqtda ham butun respublika bo'ylab millionlab milliy plastik kartalardan foydalanib bo'lmayapti. Shuningdek, Payme va Click ham ishlamayapti. Natijada aholining so'm plastik kartochkalardan foydalanish imkoniyati yo'qolgan. 15-sentyabr kuni soat 18:52 dan boshlab savdo shoxobchalari terminal bo'yicha to'lovlarni qabul qilmay qo'ygan. Kartochka orqali onlayn tovar va xizmatlarni sotib olishning ham imkoni bo'lmagan. Masalan, Payme onlayn to'lov tizimi orqali to'lovlarni amalga oshirayotgan paytda tizim plastik kartaning serveri ishlamayotgani haqidagi ogohlantirishni ko'rsatmoqda. Ayni vaqtda Toshkentdagi supermarketlarda mijozlar plastik kartalari orqali to'lov qila olmaganligi tufayli olgan mahsulotlarini qoldirib ketishga majbur bo'lishmoqda. Qayd etish kerakki, Uzcard faoliyatida uzilishlar vaqti-vaqti bilan kuzatilib turiladi. Avvalroq O'zbektelekom Uzcarddagi nosozliklarga aloqasi yo'qligini ma'lum qilgan edi. Ma'lumot uchun aytish mumkinki, O'zbekistondagi barcha milliy plastik kartalarga bitta kompaniya Uzcard xizmat ko'rsatadi va kompaniya ushbu holatga texnik nosozliklar munosabati bilan 15-sentyabr kuni soat 18:52 dan boshlab terminallar va qurilmalar protsessing markazi bilan vaqtinchalik ulana olmayapti deya izoh bermoqda. Yagona umumrespublika protsessing markazi faoliyatidagi texnik nosozlik munosabati bilan hozirgi vaqtda foydalanuvchi kabinetida pul mablag'larining balansi vaqtincha noaniq ko'rsatilmoqda. Shuningdek, dastur orqali to'lovlarni amalga oshirishda qiyinchiliklar yuzaga kelishi mumkin deb yozgandi Payme. Uzcard yuzaga kelgan vaqtinchalik noqulayliklar uchun uzr so'rab, kompaniya mutaxassislari tizim faoliyatini qayta tiklash uchun hozirda qo'lidan kelgan barcha choralarni ishga solayotganini ma'lum qildi. Ha, albatta, Uzcard tizimidagi ushbu texnik nosozlik barcha fuqarolarning ishlariga salbiy ta'sir qilmoqda. Chunki plastik kartochkalar orqali hech qanday to'lovlarni amalga oshirib bo'lmayapti. O'ylaymizki, ushbu texnik nosozlik tez orada bartaraf etiladi. Mavzu yuzasidan ma'lumotlar hozircha shulardan iborat edi. Videomizga like bosishni va fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.